Toshkent shahrida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa iqtisodiy komissiyasi, UNICEF va Ichki ishlar vazirligi tomonidan O'zbekistonda yo'l harakati xavfsizligi tizimini batafsil baholagan yo'l harakati xavfsizligi sharhi taqdimotini o'tkazdilar. Yo'l harakati xavfsizligi samaradorligini baholash sharhi mamlakatimizda harakat xavfsizligi tizimini mustahkamlash, samarali tahlil qilish va yaxshilashga yordam berishga qaratilgan bo'lib, ushbu sharh Birlashgan Millatlar Tashkilotining yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha huquqiy hujjatlariga rioya qilish darajasini hisobga oladi va hayotni saqlab qolish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni taklif qiladi. Tadbirda xalqaro tashkilotlar vakillari, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbari va jamoasi, hamkor tashkilotlar, Transport vazirligi, Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi, Avtomobil yo'llari qo'mitasi va boshqa ilmiy muassasalar mas'ullari ishtirok etdi. First of all, thank you for being here. Biz bugun O'zbekistondagi yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha hisobotlarni taqdim etayotganimizdan xursandmiz va bu juda muhim loyiha hisoblanadi. Ko'ngilsizliklarning oldini olish mumkin va buning uchun ilmiy asoslangan yechimlar mavjud. E'tibor qaratish kerak bo'lgan muhim jihat bolalarning yoshligidan yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha bilimini oshirish va bu yo'nalishda bizda o'quv qo'llanma mavjud. Shuningdek, maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida avtomobillar tezligini pasaytirish ham asosiy vazifalarimizdan. So today we are presenting the road safety performance review. Bugun biz yo'l harakati xavfsizligi sharhi taqdimotini o'tkazdik. Jarayonlar Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yevropa iqtisodiy komissiyasi, UNICEF, O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda amalga oshirildi. O'zbekistondagi yo'l harakati xavfsizligi holati va yo'l harakati xavfsizligi qanday o'zgarib borayotganligini o'rganish maqsadida 2 yil davomida tahlillar o'tkazdik va shundan kelib o'z tavsiyalarimizni ishlab chiqdik. Hozirda bizda mamlakatingizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida 6 yo'nalish bo'yicha 65 tavsiya bor. Aytmoqchi, bu tavsiyalar orqali tizimni rivojlantirishda ijobiy natijaga erishamiz. Tadbir davomida yo'l harakati xavfsizligi samaradorligini baholash sharhi tavsiyalari bo'yicha manfaatdor tomonlar yo'l harakati xavfsizligini boshqarish, xavfsiz yo'llar, xavfsiz transport vositalari, yo'l foydalanuvchilari, baxtsiz hodisadan keyingi harakatlar va shaharda xavfsiz harakatlanish kabi mavzularda o'zaro muloqot qilishdi. Keyingi yillarda shaxsan muhtaram yurtboshimiz tomonidan ham bu masalaga juda jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Birgina o'tgan 4 yil ichida 3 O'zbekiston Respublikasi qonuni, 7 O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarorlari hamda 20 yaqin Vazirlar Mahkamasi qarorlari aynan shu sohani tartibga keltirish bo'yicha qabul qilindi. 2022 yil qabul qilingan 190 sonli prezidentimizning qarorlarida aynan chet el tashkilotlari va turli komissiya va loyiha ishlari bilan yaqindan hamkorlik qilish vazifasi belgilangan. Aynan bugun biz o'tkazayotgan tadbirimiz ham shunga shu qarorning ijrosi sifatida ko'rishimiz mumkin. 2022 yilda Yevropa iqtisodiy komissiyasining tegishli vakillari bilan hamkorlikda biz bu loyihani boshlagandik. Ya'ni O'zbekiston Respublikasida hozirgi kundagi yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlanganlik darajasi, ulardagi kuzatilayotgan kamchiliklar va kelgusida bizga belgilangan dolzarb masala va afzalliklarni belgilab olishimiz belgilangan. Mana bugun ko'rib turganingizdek, takliflar ishlab chiqildi Yevropa komissiyasi tomonidan, aynan UNICEF bolalar fondi tomonidan ham o'zining tavsiyalari berildi. Tadbir yakunida ishtirokchilarning xulosalari tinglandi. Yo'llarimizda o'zi yo'llarimiz qanaqa bo'lish kerakligi to'g'risidagi va aynan aholi yashash punktlaridagi transport harakati qanaqa tartibda yo'lga qo'yilish kerakligi, qaysi joylarda transport vositasining tezligini kamaytirish yoki qaysi joylarda yo'l jihozlari elementlari bilan jihozlanish kerakligi to'g'risidagi tavsiyalarni berishyapti. Shu tavsiyalarni amalga oshirishga bizda hamma imkoniyatlarimiz mavjud. Juda ham aliga bir chiroyli tartibli tarzda tavsiyalar ishlab chiqilgan. Bu tavsiyalarni mana shu anjumandan keyin biz haligi amaliyotga oshirish borasida tegishli tashkilotlar bilan birgalikda hamkorlikda amalga oshirish nazarda tutilyapti. Ushbu sharh rus va o'zbek tillarida joriy yilning iyun oyining oxiriga qadar e'lon qilinadi.